Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz N harfi hakkında. Mana bu N harfi. Yani mana bunda belli keldi. Tepasida nokta kelsa, bitta nokta bo'lsa N bo'ladi, to'g'rimi? Mana bu alohida shakli, bu so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Asosiysi hammasi N. Ya'ni tepasida bitta nokta bo'lsa N deb aytamiz. Agar bu nokta pastga tushib qolganda qaysi harf edi? B edi, to'g'rimi? Tepaga chiqib qoldi, nega aylandi? Xo'p. Mana o'qiymiz. Ibn. I b. B da to'xtab qoldik, nega? Tepasida dumaloq belgi keldi. Birinchi darsdan ma'lum, to'g'rimi? Ibn. Ya'ni qaysi bir harfning ustida dumaloq belgi kelsa, biz to'xtab qolamiz o'sha harfda. Ibn. Bu o'g'il degani. Mana bu yerda ba ba ni. Ikkita eshik degani. B, B, ni. B'n A'sini cho'zamiz. Bu yerda ham B'n A'sini cho'zamiz. Keyin ne? Pastda bitta nuqta B, to'g'rimi? B, B, ni. Mana bu yerda tepada bitta chiziqcha keldi. A'dan boshlaymiz. A, keyin N'ni o'qiymiz. Keyin tepaga ko'tarilamiz. Ana, ana. Bu yerda bitta bir o'rni bor. Bir xilli xato o'qib qo'yishadi. Mana bunday holatda B'dan boshlamasdan A'dan boshlashadi bir xilli. Bu xato. Buni bir siri bor. Mana bu yerda alif bilan, ya'ni hamza bilan birga boshlansa qaysi bir harakat ami, imi, umi, shunda biz a dan yoki i dan yoki u dan boshlaymiz. Mana bunday holatda kelsa, ya'ni tayoqcha keldi, tepasidan a keladim, i keladim, u keladim, shundan boshlaymiz. Yo a dan yoki yoki i dan yoki u dan. Bu yerdan a dan boshladik, keyin n ni o'qidik. Ana men degani. Bu yerda A'dan boshlamaymiz. Nega? Mana bunday holatda kelmayapti. Bu yo'q. Alif yo'q. Tayoqcha yo'q. Hamza ham yo'q. Demak, mana bunday holatda boshlanmasa qaysi bir so'z mana bunday, ya'ni harf bilan boshlansa, birinchi harfni o'qiymiz, keyin harakat. Mana bu a, i, keyin u o'tdik-ku, ularni harakat deyiladi. Harf emas. Tushunarli? Ya'ni harfni harakatlantirib beradi. Ba, ba, ni mana harakatlantirib beradi. O'shaning uchun harakat deyiladi. Mana ana, nani cho'zamiz men degani. Ana. Bu yerda a dan boshladim, bu yerda b dan boshladim. Nega? Bu yerda alif bilan birga kelgani uchun a dan boshladim, bu yerda alifsiz kelyapti. B ni o'qiyman, keyin ana. Ba, ba, ni. Xo'p. Mana ana men degani. Ibn o'g'il degani. Ba, ba, ni ikki eshik. Bitta eshik nima edi? Bab edi, to'g'rimi? Oxirgi anini qo'shsak, shunda ikkitaga aylanadi. Mana ibnun masalan deylik, bitta o'g'il degan. Ibnani qilsak ikkita bo'ladi. Ikkita o'g'ilga aylanadi. Tushunarli? Mana bu yerda mana yozilishini o'rgatishyapti. Mana bu alohida shakli, yarmi chiziqchadan tepada bo'ladi, yarmi pastga tushib qoladi. Mana bu yerda so'z boshida kelyapti, chiziqchadan tepasida, so'z o'rtasida, chiziqchadan bu ham tepasida, bu yerda xuddi mana bunday bir xil. Yarmi tepada, yarmi pastda. Asosiysi bu harf N harf. Tepasidan chiziqcha kelsa N qilib o'qiymiz. Agar chiziqcha pastga tushib qolsa N qilib o'qiymiz. 9 ga o'xshagan raqam, ya'ni belgi kelsa N ni o'qiymiz, keyin uni N qilib o'qiymiz. Tushunarli? Mana bunday dumaloq belgi kelsa o'sha harfni ustida kelsa B ni, ya'ni o'sha harfni to'xtab o'qiymiz. Ibn, ibn. Tushunarli? Ya'ni bu dumaloq belgi keladida pasimdagi, ya'ni pasimdagi harfni to'xtatib o'qigin deydi. Ibn qilib o'qiymiz, tushunarli? Xo'p, mana bu yerda yana lug'atlarni mana bunga qaramasdan aytib ko'ramiz. Ana nima edi? Men. Ibn o'g'il. Ibn mana o'g'il. Pastda bitta nuqta keldi B. Bu nuqta tepaga chiqib qoldi, nega aylandi? N bo'ldi. Ibn o'g'il. Ba, ba, ni nima edi? Bunga qaramaymiz. Ikki eshik degani. Bugungi darsimiz shundan iborat.